Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kamola kelin bo'lib tushganiga 4 yil bo'ldi. Farzandi ko'p xonadonga tushgani uchun keldi ketdi ko'p bo'lar edi. Ertalabdan kechgacha tinmas edi. Qaynisingillari kanikulda buvisini yonida turib ketsin deb farzandlarini navbatdan tashlab ketishar edi. Kamolani bir o'g'il bir qizi bor edi. O'g'li 3 yosh, qizi 1.5 yashar edi. Farzandlari kichkina, uy ishi, sigir bor. Kuyovning jiyanlari biri qo'yib biri qolishar edi. Ko'pchilikni yoqtirmaydigan Kamola zo'rg'a chidar edi. Qaynonasi qarib qolgan, Kamolani eri eng kenjasi edi. 7 ta qaynopasi va 2 ta qaynog'asi bor edi. Qaynotasi bir necha yil oldin vafot etgan edi. Kunlardan bir kun katta qaynopasi Gulbahor o'g'li bilan kirib kelishdi. Qaynonasiga bir xalta pul berishdi. Oyjon, bu pul sizga omonat. Yakshanbagacha turib tursin. O'g'lim mashina olaman deb yiqqan pul. Sandiqchangizda yakshanbagacha saqlab bering. Xo'p, bolam. Ha, o'zlaringni uylaringda tursa nima qiladi? Dedi kulib oyisi. Oyjon, bolalarim ertalabdan kechgacha ishda bo'lishadi. Men bugundan shifoxonaga yotib davolanmoqchiman. Oyog'im yana og'riyapti. Voy bolami, bahorda davolan desam davolanmading. Mayli, endi ham kech emas. Pullaringdan xavotir olmanglar. Men uydaman. Yakshanbagacha boradigan joyim yo'q. Kelasi hafta xonang mushkul kishot o'tkazadi. Shunga boraman. Bugun dushanba. Yakshanba kuni sahar o'g'lim xo'jayinim bilan kelib olib ketishadi. Bo'pti bolam, eshikni tagida turmay yuringlar ichkariga. Kamola hozir non yopdi. Choy ichamiz issiq non bilan. Yo'q, rahmat oyjon. Hozir to'g'ri shifoxonaga ketyapmiz. Gulbahor oyisi bilan xayrlashib ketdi. Hafta yakunlanib Gulbahor aytganidek, yakshanba kuni sahar kuyovi katta nevarasi Fazliddin bilan kirib kelishdi. Assalomu alaykum oyjon. Sog'ligingiz yaxshimi? Keling bolam, keling. Va alaykum assalom. Allohga shukr, yaxshiman. Oyjon, biz shoshilyapmiz. Ko'chada mashina bizga qarab turibdi. Iltimos, pulni olib chiqsangiz, kech qolmay boraylik. Hozir bolam, hozir olib chiqaman. Uydan Kamolaxonim degan ovoz keldi. Hovli tomondan Kamolaxon, "Ha, oyjon," dedi. "Tez keling bu yoqqa. Bo'la qoling. Sandiqchani kalitini topishib yuboring. Bo'la qoling, bolam." Kamola yugurib pochchasiga salom berib uyga kirdi. Qaynonasini rangi oqarib, kalit yo'q, kalitni topa olmayapman. Ha, oyjon, nimaga yo'q bo'ladi? Qayerda edi o'zi? Bolam, sandiqchani kaliti sholchani ostida yo'q-ku. Supurganingizda ko'rmadingizmi? Ko'rganim yo'q, oyjon. Hozir qaraylik-chi. Sholchani nargi tomonida ekan kalit. Voy, mana oyjon, bu tomonga qo'ygan ekansiz. Mana oyjon, xayriyat-e. Xudoga shukr bolam, esimdan chiqibdi-da. Men o'ng tomonga qo'yganman deb mana, yuragim tushib qolay dedi-ya. Shunday deb, qaynonasi mehrobning o'rta tokchasida turgan kichkina sandiqchasini ochdi. Voy ulayni, voy pul qani, voy tavba qildim-e, voy ulayni, pul yo'q-ku. Oyjon, qo'ysangiz-chi, nimaga yo'q bo'ladi? Dedi Kamola. Oyi, biz shoshilyapmiz. Bo'linglar deb kuyovi uy ichiga kirdi. Voy bolam, pul yo'q. Aylanib ketay bolam, pul yo'q. Endi nima qilaman? Oyi, nimaga yo'q bo'ladi? O'zi shu sandiqchaga solganmidingiz? Ha, oyi. Ha, bolam, doim pullarni, pensiyamni ham shu sandiqchaga solaman. Bo'lishi mumkin emas. Endi nima qilaman? Pul yo'q. Qaynonasining rangi oqarib yig'lashni boshladi. Kuyovi oyisiga ishonmasdi. Kamolaga mehrobdagi ko'rpalar yig'ilgan katta sandiqlarni ochishni buyurdi. Kamola sandiqni ochdi. Latta puttalarni birma-bir qarab chiqishdi. Pul yo'q edi. Qaynonasi tinmay yig'lar edi. Katta nevarasi Fazliddin shifoxonadagi oyisiga telefon qilib, "Oyjon, oyog'ingiz tuzukmi? Dadam chaqiryapti. Marshrutkaga o'tirib tez buvimlarnikiga yetib keling," dedi. Kamola erini uyg'otib chiqdi. Kamolani eri katta akalariga telefon qilib chaqirdi.
bir soatni ichida uylariga odam to'lib ketdi. Halloslab Gulbahor kirib keldi. Gulbahor pul yo'qligini eshitib yig'lab, "Oyjon, sizga ishonib tashlab ketgan edik-ku. Bolam bechorani yillab to'plagan pullariga, oyjon." Oyisi yig'lab, "Voy bolam, men shu kuni sandiqchaga solganman. Undan keyin sandiqchani ochganim ham yo'q, bolam. Bilmadim, bolam." Katta o'g'li, "Oyjon, sandiqchada pul borligini kim bilar edi? Kamola bilar edi, xolos. Kenjatoy kechqurun keldi bir haftalik ishidan. Kenjatoy bilgani ham yo'q." Gulbahor darrov o'qrayib Kamolaga qaradi. "Kamola, rostini ayting, siz oldingizmi?" "Voy opajon, nimalar deyapsiz? Men pulni nima qilaman, a? O'ylab gapiryapsizmi?" Kamolaning gapiga hech kim ishonmadi. Qaynonasini hay-haylashiga qaramay, Gulbahor Kamolaning uyiga kirib, shkaflarini, ko'rpalarini tushirib sandiqlarini tekshirdi. Kamolaning yig'lashiga qaramay, uyini ag'dar-to'ntar qilib yubordi. Kenjatoy esa oyisidan, "Oyi, Kamola biror joyga chiqmadimi? Kecha bir zumga uyga borib kelaman. Bolalarimga qarab turing," degan edi. "Kelinlari ko'ylagingiz bitdi," degan ekan. "Ko'ylagimni olib kelay," degan edi. "Men yugurib borib keling unda," degandim. Gulbahor, "Ana oyjon, bu keliningiz uyga tashlab kelgan pulni. O'g'ri bu, o'g'ri." "Opa, nimalar deyapsiz? Men o'g'ri emasman. Pulni ko'rganim ham yo'q. Nega ishonmaysizlar, a?" Telefon qilib Kamolani ota-onasini chaqirishdi. Hamma Kamolani olgan deb o'ylardi. Kenjatoy asablari charchab, hammani ichida Kamolani shapaloq bilan urdi. Qiychuvdan uyg'onib ketgan bolalari uydan yig'lab yugurib chiqib Kamolaga yopishishdi. Kamola yig'lar edi. Kenjatoy, "Pul topilmasa sendek o'g'ri xotin menga kerak emas," dedi. Kamola yig'lab, bolalarini quchoqlab, "Hamma menga ishonmasa ham siz ishonishingiz kerak. Pulni men nima qilaman? Ota-onangga olib borib bergansan. Aytgan eding-ku, akamni uyini bitkazish uchun pul yetkaza olishmayapti," deb. "Nimalar deyapsiz? O'ylab gapiryapsizmi? Meni ota-onam sizlarning pullaringizga zor emas, bo'ptimi? Nima qilay? Qur'on kitobni ushlab aytsam ishonasizlarmi, a? Shunda ishonasizlarmi?" Kamola tuhmat qilishayotganiga chiday olmay, bolalarini quchoqlab dodlab, ham yig'lab, ham baqirar edi. "O'chir ovozingni, o'chir deyapman. O'g'ri desam lo'li ham ekansan-ku, a? Shallaqi, o'chir. Hozir urib yorib tashlayman, o'chir. Hozir otang kelsa ketasan uyinga. Eshitdingmi? Seni olmayman deb ish ko'rsatganimda majburlab olib berishgan, bo'ptimi? Bolalarni tashlab ketasan. Shuni nimaga oldinroq aytmadingiz, a? Oldinroq ketgan bo'lardim. Ketaman. Bolalarni bermayman. O'zim bilan olib ketaman, bo'ptimi?" Kenjatoy, "O'g'ri, sen o'g'ri oldin pulni topib, mana bu yerga qo'yib keyin ketasan. Hazil ekan pulmi? Eshitdingmi? Pul topilsa ketasan. Osongina qutulaman deyapsanmi, a? Nega ishonmaysiz, a? Qur'on kitob ushlab qasam ichsam ishonasizmi? Men olganim yo'q. Agar men olgan bo'lsam, shu ikkov bolamni o'ligini ustida o'tiray, bo'ptimi? Men olganim yo'q. Ketaman. Sizga tegib nima ko'rdim? Ertalabdan kechgacha tinmayman. Qo'lim kosov, sochim supurgi. Bir haftada bir kelasiz ishdan. Bitta shirin so'zingizga zorman. O'chir ovozingni, haroma. Bolalarni qo'shma oraga, eshitdingmi? Iflos, o'g'ri." Shu payt Kamolani ota-onasi kirib kelishdi. Kamola yig'lab onasining bag'riga otildi. Bo'lib o'tgan voqeani eshitib otasi, "Astag'firulloh. Bu nimasi endi? Uyalmaysizlarmi, meni qizimni o'g'ri degani? Pullaring halol bo'lsa topiladi." "Voy quda tog'a, sizni belingiz og'rib topmagansiz-da bu pullarni. Tilingizni uchida gapiryapsiz. Gulbahoroy, esingizni yig'ing. Hozir bir oila buzilib ketadi." "Voy voy, o'zingizcha domullo bo'lib, qizingizga oldin birovni pulini o'g'irlamaslikni o'rgatmabsiz-da." Kamolaning onasi, "Hay hay Gulbahoroy, qizimga yaxshi tarbiya bergani uchun sizlarni sharoitlaringa chidab g'ing demay yashab yuribdi. Voy quda xola,
sharoitimizga nima qilibdi? Yegani oldida, yemagani ketida o'tiribdi ikkita bolani quchoqlab. Ishlamasa, Gulbahor, esingiz joydami? Ikkita go'dak bilan qayerda ishlaydi? 4 yildan beri bolalarning kiyim kechagi ham bizning bo'ynimizga. Og'rib qolsa ham biz qaratamiz. Qizimga bitta paypoq yo bitta kalish olib berdilaringmi? Uyalmaysizlarmi? Xudo xola qilasiz-da, qilasiz. Qiz bolaga ulguningizcha tashiysiz bo'ptimi?